Har oyda ortiqcha вес dan qutulish uchun man nima qilaman? Munojatdan 930 minglik setlarni sotib olaman. 930 minglik setda ikkita bankada балансированный ovqat, ya'ni kokteyl bo'ladi. Bolalarga, chaqaloqlarga смесь beramizu, a u esa kattalarni смесь i deyman. O'sha ikkita banka sizga bir oyga yetadi. Bir kunda ikki mahal yoki bir mahal qabul qilasiz. Uni o'zingizni organizmingizdan kelib chiqib sizga Munojat tuzib beradilar o'zlari ratsionni. Ozish setini olganingizdan keyin ozish marafonida bepul qatnashasiz va o'sha marafonda har biringlar bilan индивидуальный gaplashib shug'ullanadilar. Faqat ularni aytganlarini qilsanglar, zo'r ketadi вес inglar. Ammo yo'lda ko'p yurganim uchun mana man mana bunaqa коробка lisini ham olib olaman. 930 minglik setga o'sha ikkita kokteyl va yashil drayng, xohlagan rangingizdagi sheyker bonusga beriladi. Tamom.